Abu Labbas Ahmed az-Zarruq aytadılar ki Allah azze ve celle 5 narsani 5 narsani ichiga yashirib qo'ygan. 5 narsani 5 narsani ichiga yashirgan. Duoni ijobat bo'lishligi juma kunining ichiga yashirilgan. Aniq bir vaqt yo'q. Mana shu vaqtda duo qilsang, duo ijobat bo'ladigan gap yo'q. Taxminlar bo'lishi mumkin, farazlar bo'ladi, lekin aniq vaqt yo'q. Balkim duoni ijobat bo'lishligi jumaning ichiga yashirildi. Juma kuniga nimaga bandalar jumaning ichida, ya'ni juma kunini to'liq bir taat ibodatda o'tkazsin. İkincisi, Allah azze ve celle valilerini, avliyalarını, o'ziga yaqin muqarrab bandalarını mu'minlar ichiga yashirib qo'ygan. Hiç kim bilmeydi şu yerde qaysi birimizdir Allah'ın dostumuz. Bundan yana ko'zlangan maqsad nima desa, biror kishi biror kishiga aziyat bermas. Bilardi bilmas aziyat berib qo'ysa, Allohning valisiga, do'stiga aziyat berib qo'ygan bo'ladi. Endi man azantu valiyan, man aza valiyan faqad azantuhu bil harb. Alloh hadisi qudusida aytadiki, kim mening do'stimga azor bersa, men unga urush e'lon qilaman deydi. Demak, bundan ko'zlangan yana bir maqsad mu'min musulmon odam hech bir mu'min musulmonga aziyat bermasin, yomonlik qilmasin. Chunki o'sha odam valiydir, Allohning suygan bandasidir. Uchinchisi, Alloh azza va jalla kishini jannatga olib kiradigan amallarni yashirib qo'ygan. Qaysi biri uni jannatga olib kirib kelishini o'zi bilmaydi. Namoz o'qiymiz, roza tutamiz, zakot beramiz, haj qilamiz, ilm olamiz, ilm berarmiz. O'tgan ulug'larning hayoti vafot etganlarda tushiga kirib, solihlar o'tib ketgandan keyin o'sha o'tgan odam keyingi davrning ulamosini tushiga kirganda Robbingiz sizga nima muomala qildi desa, bitta sunnat amalni aytadi. Mana shu sunnatni qildim, Robbim menga rahim qildi deydi. Yoki bo'lmasam Imom G'azzoliyning kitobida keladi. Bir chumoliga haligi suvdan qutqarib qoluvdim deydi, haligi suvga tushib qoladi chumol. Shuni olib qo'yganligim uchun Alloh menga rahim qildi deydi. Demak, Alloh azza va jalla bandalarini jannatga olib kiradigan amallarni ham yashirgan. Agar falon amal jannatga olib kiradisa, bandalar faqat shuni ushlab qoladi. A bundan yashirishdan ko'zlangan maqsad nima desa, bandalar hamma solih amallarni qilsin. To'rtinchisi, Alloh azza va jalla bandani jahannamga olib kiradigan amallarni ham yashirgan. Ya'ni qaysi amali uni jahannamga olib kirishini o'zi bilmaydi. U o'ylashi mumkin zino, aroq ichsa, o'g'irlik qilsa, qimor o'ynasa, yana boshqa amallar deb o'ylar. Lekin u kutmagan boshqa bir kichkina bir gunoh uni kerak bo'lsa, yuz tuban jahannamga uloqtirishi mumkin. Buni ham u banda bilmaydi deydi. Va beshinchisi, Alloh azza va jalla qadr kechasini bu Ramazonga yashirgan. Ramazon oyiga yashirgan. Nimaga yashirgan desa, bunda ham xuddi yuqoridagi gap. Banda ma'lum bir kunda desa, o'sha kuni ibodat qiladi. O'sha kun taotda bo'ladi. O'shaning uchun Alloh bildirmadi deydi. Balkim yashirib qo'ydi nima uchun? Ramazonni kechalarini imkon qadar banda taot ibodatda o'tkazsin. Savobli amalda o'tkazsin.